Birga qo'ygandan keyin o'ta olmaydi. Bu 3 adim o'zadi. Keyin Nigoraxon kishinasi boshim og'riydi. Men aytib olaymi? Nima boshim og'riydi san? Ben ishlamaganimdan, men ikkinchi ko'rib qo'ymasam boshim og'riydi. Ha, o birga keladi dedi. Ya u yoqda bo'lsa dangasi qoldi. Uydan qimirlamaydi ki. Uydan qimirlamaydi ki. Ha, Xudoga shukur yaxshi, mana oilasi yaxshi, shunday sevanda. Hech kim Hamdamning oilasini yomon degan yo'q. Birov mana rahmat sizga mana shu jalb qildingiz. Baribir bir begona joyga ham borardi. Ha, maşallah. Ha, mana o'z uyi, o'z ixtiyori o'ziga. Nima qilsa, bu yoqda siz gapirsa, bu yoqda biz gapirsa yaxshi bo'ladi bular. Ha, yaxshi bo'ladi. Men deganda, ha, san bilan oila yaxshi bo'lsa bo'ldi. Oila nima qilib bolalarni ishlasa, shular yaxshilasa, bu şey yo'q qiladi. Ana bu o'tirdingmi? Ha, kimyasi bilan ana. Gel. Gel bak, gel bak, gel gel gel. Maqalangda, Maychapanga, Nigoraxonga bizda ko'rinmasli odam ko'p. Yotib kelsangiz bilolmaydi. Shuning uchun shunday ish olish kerakki, shu Az geldiniz. Nereden dursun? Uydalar. Ama oğlum. Zaten nechida ketadini bilib keting. Hadi. Ketishlar. An teta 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 teta. Bor baba. Teta teta. Kek ayla. Endi chorsangiz ham qutulib olasiz. Birikma telefon oldim, tusholmadim da. Kechasi ham telefon oldik. Nima bor telefon oldim. Nima berganmi, nima tusholmaymiz. Abi ben borsa esa bizi telefonga tushadi, tushunmayman. Ya men xudo xolasa harakat qilaman. Ya bir kechasi telefon qilsa topib oladi-da. Ya bir kechasi misol bilan soat 8da ishdan chiqib keladi. Ertan chaqiraman, 8da chiqadi. Hozir zaman yetib olsam ham joyiga. Ha, Sxodniydalar o'g'lim. Keyin akalarni ko'ring. Sxodniyda bo'lsalar boraman. Kirilovkani yonida-da. Yaqin joylar akamdagi. Yo'lni bu chekkasi Kirilovka bo'lsa, bu tarafi Sxodniy. Bir mo'rakdek gapda. Xudo xolasa ishda bo'lsalar boraman oldilariga. Ko'rishganingizmi? Bor. Hop. Ha? Ha? Bosh bilanmi Sitor? Ular xayrlashib olay endi. Uyqudan turdi hozir. Nigora, Nigora sen hozir xayrlashaylik. Ishlab tursangiz bo'ldi. Ishlab tursam bo'ldimi? Xabaringiz bexatar bo'lsin, sog' salomat yetib oling, hammasiga salom aytib, salomingizni yetkazasiz. Hamma terasiga xayr qilasanmi? Hali kelasan-a? Olib boraman. Bizga 3 ta kaslar bo'ldi, 3 ta. Tez yurishdi. Men endi. Asta o'ynama. Mayli, xayr. Mayli. Xo'p, bo'lmasa xudoga. Salom aytamiz ularning hammasiga. Yo'ldoshlarga ham, qurollarga hammasiga. Xo'p bo'ladi. Mana sochim ishga so'rab qo'ying. Bersinlar. Ketsinlar. Ha, keyin ham uyda ekan. Ha. Mana bugun 4-avgust kelsam uyda yo'qlar desam, ichkarida ekanlar. Keyin ham. Hozir bunday qaraymiz. Xosiyat qancha yetdamilar? Mana qurilgan o'chog'ingiz. O'chog'ingiz debman. Oshxonada. Mana shunday qurilgan. Bu yog'i mana shunaqasi qurilgan mana. O'zingizga ko'rinadi, o'zingizga bilinadi-da endi. Yo'q. Bu o'g'lingiz. Masalan, mana betoningiz. Unda chiqib, kelin beton ham yo'q edi ketgan paytlarda. Bu beton ham bo'lmagan, ha? Mana beton. Okey, u ana kuchukchangiz bugun meni kutib olyapti meniki. Har kim avvallardi. yotibdi. Mana shunday mana beton qilingan. Hovlingiz ko'tarilgan. Bahromjonlar qayerda? Nega chiroyli chiqar ekan mana shu yerda. Hovlingiz qarang. Ha, kene. Nimani? Yo'q, mayli. Bahromjon? Assalomu Hozir. Mana Bahromjon ham televizor ko'rib o'tirgan ekan, ko'rmaganda mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi. Yashayversin. Ha, rahmat ukajon. Mana bugun ketish oldidan bir chiqdim. Ha, Ertaga xudo xolasa bu paytda Moskvada bo'laman. ertaga samolyot bilan jo'naysiz? Ha, ertadan keyin emas, ertadan keyindan keyin oldilar. Mirzajon, ana uzumdan berib yuborsam olib ketasiz. Yo'q, yo'q, rahmat Kenajon, chunki bu Olib keting. Yo'q, Bir setka. Yo'q, rahmat, rahmat. Korobkaga solib beraman. Yo'q, ola olmayman Kenajon, chunki yo'lda og'ir narsalar xosiyatxon tushunadilar. Bu narsalarni ko'tarib yurishni yoqtirmaymiz biz. Og'ir-da. Kamgina vaqt. U yeyman deb og'ir 2 yillik haligi таможня, поможня degan narsalar bor. Yo'q, baribir o'sha ko'tarib borish kerak-ku. Uzumlaringizni ko'rdingizmi? Qirq pishgan. Olyapsiz, yegilar keladi, berib yuboraydi, setkada. Hech yemadim. Yo'q, mak. Mana красавица Ташкентская. Kelib qolibdilar, mana bir haftadan beri shu yerdalar. Hech bunday ko'ra olmayapmiz bir-birimizni. Qancha senchi? Hoppa. Salom. Qalaysiz? Yaxshimi? Qalaysiz? Oyog'im. Mana Kenyamlar menga Bahromjon bilan mehmon qilmoqchilar uzumlaringizni hozir ko'ramiz. Hammasi. Qanaqa ekan? Ha, chiroyli, chiroyli kiyim chiqdinglar, chiroyli. Nima deya oshunda? Bahromjon uzumdan uzyapti. Lekin yaxshi pishibdi, ha? Endi uni yaxshi pishganlarcha shirin pishiramiz. Kendi ham qarang, turgan joylarini. Tovalarlar endi joy. Tavba qildim. Ay, Hozir men olaman. Men o'zingiz oling. Andiqada oyog'imda andiqa tartib. Shoshing tartib. Yashinmay baqa chiqing. Hozirqa? Qani? Mana ketdi zapis. Kelaver. Mana suratga oldim. O'zi Bahromjon o'rgatay qolinga. Mana ketdi zapis, zapis yozildi. Yana o'chiringchi. Yana mana shuni-ya? Asosan qo'shiqqa gap yo'q, ha? Musiqaga. Endi o'zingiz tanlaysiz. Mana qo'shiqlar tagida haligi munojot navosi ostida o'tiribmiz. Rohatlanib.